Assalomu alaykum, Baraka Turk kanali obunachilari. 2025-yil 1-iyun, haftaning bozor kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani mol bozorida yem xashaklarning narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Hamma. Qachon ekan kunjara? Kunjara 7000 bo'ldi. 7000 so'm, ang. Ozroq kuchalibdi, boqasiz. Yem qimmatlari. Ha. Yaxshi. 6000 so'mlik ham bor. 6000 ham bor, ang. Shuni 200 so'mdan. Bu yem necha so'm? Bug'doylar? Bug'doy shuni 200. Makkaning? Makka 4800. Bug'doy yarma bor ekan. Yormasi 3000, 3500 so'm. Makkani yormasi 5200 so'm. Jigari 3500 so'm. Sechki 2500 so'm. Ha. Kapak 75 000 so'm xaltasi. Ha. 6200 so'm. Rahmat. Necha so'm ekan bular? Assalomu alaykum. 1500. 1500. Baraka 4. Baraka 4 kil. Baraka 4 kil. 4 kil bo'yicha доставка bor. Adresi kim, og'a? Adım Quvondiq. Telefon nomeringiz necha? 99 457 45 54. Yaxshi, og'a. Kapakni zo'r, eng maydasi so'ng ko'radoni. Bo'ldi, Quvondiq aka bilan xabarlashaverasizlar. Necha so'm bo'ldi bular, og'a? Bular 2,5 bo'ldi. 2500 so'm, ey. Mana bu 2300. Arzoni maydarak. 2300. Sağ kepaklar bor. Sağ kepak bor, Necha so'm? kraxmal bor. Bu 2800 so'm qaytib beramiz. Kraxmal anavi? Krak, ya birinchini 10. 10. Ha. Ya bu shog'li kepak 1500. Kelishgan narsa sotib beriladi. Adresi kim? Adımız ya Jo'rabek. Jo'rabek aka, telefon nomeringiz, ha, shu Yozilgan. 94 113 17 84. Jo'rabek aka bilan xabarlashaverasizlar. Yaxshi, og'a. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Necha so'm? Xudo pastga berib turibmiz, 12 aytib turibmiz, bir mashina oladigan bo'lsa kelisizlar. 12 ming so'm, ey. Bu bo'lsang, Размер? Подписчик laringizga 11 da aytib beramiz. Ha. Og'amni размер ini so'rab turibdilar. Birlik. 1 Размер i metr. Birlik, bir o'nlik bo'ladi. Undan kichkina bo'lmaydi. Ha. Üzerimizde подборщик bor, заказной bostiramiz. Sholini ham, bug'doyni ham. Bog'lanaveradilar, kelishib olib Adresi kim, og'a? Davron. Davron. Telefon nomeringiz necha? 88 220 37 39. Telefon aytadi, yuzini olib boraveramiz. Ko'p. Yo'rinja presam sistemmi? Ava, yo'rinjani 34 berdi. 34 ming so'm, ey. Birinchi. Guli bilan dur. Savdosini bersin, og'a. Yo'rinja necha so'm ekan? Yo'rinja necha so'm? 3000 deb. Ha, 3000 so'm, 2,5 dan berib turibmiz. Ava, kelib berib. Ha. 2,5 ming so'mdan berib turibdi ekanlar. Eng kultasi. Kultasi ketdi, ikki ketdi. Normal. Запресс necha so'm bu? 30 ming. Metri necha buni o'lchami? Og'am biladi. Ha, yaxshi. Bular ham sizlardanmi? Ya shog'li preslar 1 metrdan 1 metrdan kelib go'mga keldi. Necha so'm bular, og'a? Bular 12 berib turib shuni o'zimda. Qaytib berasizmi 12 dan? Yo'q, bu 12 dan qaytilmaydi. Shu 12 ga qaytib berganimiz, olib berganimiz. Ha. Keyin bug'doy preslar bor. Bug'doy press. Bu yoqda preslar turibdi. Necha so'm? 20 apparatda bosilgan mayda bug'doy preslar 12 kelishib 11 etib ham beraveramiz. Ha. Adresi kim? Amatjon. Telefon nomeringiz? 93lik 520 0071. Bug'doy press necha desa qo'yib beramiz. Bo'ldi, og'a. Amatjon bilan xabarlashaverasizlar. Necha so'm bu parans? 5000 so'm, 4000 so'mdan beramiz. 5000 so'm, ey. Доставка m bormi? Доставка m bor. Adresi kim? Odim Umid. Telefon nomeringiz? Telefon nomer 93 dan 708 0086. Umid aka bilan xabarlashaverasizlar. Yo'rjaki bug'doy somon, sholi somon, mayda somon hammasidan bor. Topiladi, ey. Ha, 100% hammasi bor. Telefonlashaverasizlar.